Yo, Ye ustoz, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisan? Yaxshimisiz? Nima shuncha chaqirsam indamaysan? Nima o'tiribsan bu yerda? Nimani chuqalayapsan? Ye ustoz, Ha. eslarda bir gap bor-ku. Hop, Umr oqar daryo deydilar. hop. Nima bo'pti? Kecha yonimda bir bola turibdi. Aha, Kimni o'g'lisan desam nima deydi deng? nima deydi? Dada, sizni o'g'lingizman-ku deydi. Tavba. O'g'lingni tanimadingmi? O'g'lim ham katta bo'lib qolibdi. Shu vaqtgacha bilmadingmi? Qayerda bilaman? Kecha qishlog'imizda bir kun to'k bo'lmaganiga o'g'limni tanimay qolibman. To'kni o'g'lingga nima daxli bor? Ey, baraka topkur. Qanaqa odamsiz? Ha. Qishloqda bir kun tok bo'lmadi. Aha. Tok bo'lmaganiga Wi-Fi ishlamaydimi? Hop, ishlamaydi. Wi-Fi ishlamaganiga men internetga kirmaymanmi? Kirolmaysan. Qarasam, o'g'lim katta bo'lib qolibdi. Qo'y. Butun umringni internetda o'tirib o'tkazgan ekansan-da, uka. Shunday. Internetda o'tirgancha mana bu o'tirmaysanmi, uka? Nima deyapsiz? Balanga o'xshagan velosipedga o'tir deyapman. Sog'lig'ingga foyda bo'ladi.